O'zbekistonda hali bunaqasi bo'lmagan. Sababi hech qaysi bir ballon ishlab chiqaruvchilar yoki sotuvchilar bera olmaydigan kafolatni Siyob Agromash kafolat beradi. Ya'ni 80 mingdan 120 ming kilometrgacha bo'lgan masofagacha sizlarga garantiya beradi. Agarda o'sha masofa ichida sizni balloningizga sizni aybingiz bilan yoki boshqa birovning aybi bilan yirtilsa, teshilsa, portlab ketsa, yangi ballonga almashtirib berishadi. Ana ushbu ballonni unboxing qilamiz. Mana yirtib tashladik. Ushbu jahon standartlaridan o'tgan Prospero ballonimiz ikkita avtomobil uchun maxsus ishlab chiqarilgan. Mana ko'rsangiz bo'ladi. Made for BYD and Equinox deb yozilgan. Ya'ni BYD va Equinox avtomobillari uchun maxsus ishlab chiqarilgan. Qolaversa, bu yerda mana bunaqa yozilgan, ya'ni O'zbekiston klimati hamda O'zbekiston yo'llari uchun maxsus ishlab chiqarilgan. O'zbekistondagi 4 ta faslga bemalol tushadi. Yoz bo'ladimi, qor bo'ladimi, yo'l sirpanchiq bo'ladimi, hamma fasl uchun ajoyib moslashtirilgan ballon hisoblanadi. Shorty said she coming with a friend, with a friend, with a young, coming with a friend, with a friend.